Amerika'daki hayvanat bağda terisi de dağları yok, jirafa tug'ildi. Tennessee shtatining Bright Zoo hayvonot bog'ida tanasida xos dog'lari yo'q, o'ziga xos to'q jigarrang jirafa tug'ildi deb xabar bermoqda Washington Post. Hayvonot bog'idagilar bu jahondagi yagona bir xil tusdagi jirafa ekanini ta'kidlashmoqda. Jirafalarni muhofaza qilish jamg'armasi ma'lumotlariga ko'ra, bu turdagi jirafalarning yo'qolib ketish xavfi kuchli ekan. Shuning uchun Xalqaro tabiatni muhofaza qilish ittifoqi uni yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlar ro'yxatiga kiritgan.